Vay güne canım. Cihangir, sağınıp gittim. Benim sağındım. Ayı, kinayım geldi. Kanı kırıyla. İrak olayım. Vay, assalamu aleyküm. Kudacığım, yakşı mısınız? Yakşı oturup selamı. Rahmat, geldiniz mi? Geldik, geldik. Kırıyın. Kanı kırıyla. Dadası, yürüyün. Yürüyün. Uti. Oh, gelin, dadası uti. Otur. Opa. Kanı ilah amin. İlah amin. Tiştik selametlik basın, yaşlar kuşa bakli basın. Allah'a kibar. Kudacığın, yakşı mısın? Yakşı oturup selamı. Kudagi şükür. Mana, şunca güttük kemediler. O zaman zop gelirdik kızımızla. Avara bu pisledi. Ne ki ona kadıysız Kudacığın? Yaşlar bahtli bolsa, hammamız kursan bolamız. Hiç bahtli boladı gelmez. Nukul sudralıp, imillep, sudralıp bu, bu miydi bu? Acıraşadı bula. Kere gelmez menge buna kadar şalvara gen kelin. Cüde imillep işliydi gen kelinin menge keregi yok. Şunca geçirdim, ne mi buldu? Faydası bulmadı. Kere gelmez. Menge kol ayağı çakkan kelin keri. Hamma hizmetimi kıptıradı gen kelin keri. Menge buna kadar landavur kelin keriyemez. Yok, ona kadar demeyin. Yaşlı kılgendir. Bile bilmeyi kılgen hataları bulsa, keçirin Kudacığın. Keçirmeyim ben buldu. Buna kadar Süleyvalı iş kıladı gen kelin keriyemez. Kudası hala azizge karab gapirin. Ozimga qarab gapiryapman. O'zim mo'yim. Nima ishim bor? Xohlaganimni gapiraman. Imillab ishlaydigan kelin kerak emas. Olib keting. Foydasi yo'q bo'ling. Og'roq bo'ling, Qudajon. Qizim yaxshi tarbiya ko'rgan. Buvi ko'rgan, doda ko'rgan, kelini ko'rgan. Hech o'xshamayapti-da. Hech o'xshamayapti. Imillab qilgan ishini bir maza matrasi yo'q. Menga kerak emas, bo'ldi. Olib keting qizingizni. Na bir ish qilishi biladi, na bir xizmat qilishi biladi qaynana qaynataga. Kerak emas. O'g'lingiz qizim urib hamma joyini ko'kartirib tashabdi. Shunday ham indamadim. O'zini tilidan yegan, yesa, ish bilmagandan yegan, tilidan yegan imillamay o'lsin. O'rgatish kerak edi vaqtida. Nima siz qul olganmisiz? Kelin degan keng kishi. Malay bilan teng kishi. Nimaga uzatgansizlar? Yostiq qilib olib o'tiringlaydi. Foydasi yo'q, kerak emas. Kerak emas. Biz ham o'zimizga yaxshi oilamiz, tarbiyali oilamiz. Shunaqa qilish kerakmi, Qudajon? Bilmagan ishini bilmasa, urush kerakmi, ko'kartirish kerakmi? Qudajon, keling yaxshilik bilan hal qilaylik. Jon Qudajon. Kechirmayman. O'g'limni chaqqon kelinga uylantiraman. Bo'ldi, yig'ishtir. Ketamiz bo'ldi. Sevara, tur o'rningdan. Ketmang, kinoya, ketmang. Tur bo'ldi. Shoshmang, dadasi. Unaqa qilmaylik. Ketdik dedim senga. Hop, hop, hop. Iltimos ketmang. Oyo, unaqa qilmang. Kechiring. O'chara vasini. Kinoya. Yaxshi ish bo'lmadi-da. Endi nima qilamiz? Uyga boramiz, nima qilamiz? Oyim bilan dadam bilsa nima qilamiz? Nima qilardik? Akangizga bora qolsin, yana 2 kun tursin. O'zi akamnikida 1 kun turgani yetadi. Mayli. Baribir hamma biladi, eshitadi. Mayli, endi qo'shnilar eshitmasin, keta qolaylik. Yuring. Bo'ldi, yur qizim. Yuringlar. Kim? Hazır. Ha? Keling. Assalomu alaykum. Keldingizmi? Kiring ichkariga. Va alaykum assalom. Yo'q, kirmayman. Ha, tashqarida turasizmi? Kiring. Kumush shop ketgani keldim. Bu jon kim? Oyin kepti. Kel, kumush.
Kim yenge kızım? Vay, telefon diyeyim kız. Asalan mene. Ketamiz mi kızım? Senge köp narsalar olup geldim. Menge şunama keremez. Maşotta kalama. Maşurda yaşayma. Vay. Bala, ayın bilen ketişin gerek. Nega bu canınızı getirdin mi? Vay ana kızım, sen beni canım getirirsen. Canım getirmiysen Salim. Aşıkçayla kıymıysen Salim. Canım hiç kaçan tekmiysen. Ayın bilen bir ge bargın hopma. Ayın seni sağınıp da ana kızım. Barıp gegin bir günge basayım hopma. Anayım seni sağınıp getgen. Mayla mı kızım? Rostanam kızım seni cüdeyem sağınge man. Cüdeyem sağınge man. Gitmiysen miyim bile? Hafa bulamak gitmesin. Bu bulmasam bir gün yabarıp geleme. Mayla mayla. Men hazır kimlerini alıp çıkayım bulmasam? Yok hiç narsa kereyemez. Alıp gegin man hama narsasını uzun bile. Hop buladı bu can. Bopdu bopdu bir gün yabarıp gegin hop mu? Ah. Asala. Bir cevap veriş kıyını ki ne? Alo? Alo, ya, selamu aleyküm. Alo, Sarvar? Oy, ya. Abu hatunin kepti. Kelip kızını op ketti. Nege beresiz o ya? Endi op ketemen deyip turu aldı. Kana kılıp vermeyim ben. Ona sıkı barbı. Oy, barbı runge bole kereyemez ki. Endi kereymi, kereymasmi, qizini o'zi ham xolamadi ketishi. Mayli borib ko'raman dedi. Borib ko'rsin. Onasiga o'rgana olmaydi baribir ham qaytib keladi bola. O'z xohishi bilan qaytib keladi. Bo'pti, hozir borib o'zim olib kelaman. Unga baribir bola kerak emas. Bu xonada gaplashmam olaman. Ha, endi o'zing bilasan bo'lmasam bola. Bo'pti, xo'p. Xo'p, mayli. Oye. Ho? Zerikib ketdim, xolam, jiyanlarimga o'rganib qolman. Darslarim oq bo'ldim. Ko'chaga chiqib aylanib kelaylik. Ko'chaga emas. Yodgoran ko'rib kelamizmi? Bo'ldi unda, yodgoran ko'rib kelamiz. Xo'p. Oye, bitta narsa so'rasam maylimi? Sarvar aka bilan to'yiz bo'lgandan keyin biz qayerda yashaymiz, a? Bilmadim, qizim. So'ramanman Sarvar akangdan. Keyin ularni kim deb chaqiraman? Bilmadim. Xolasin, Sarvar aka. Xolasin, dada. Nima degin kelsa, o'shuna qilib chaqiraverasan. Bilmadim. Dadam haqida so'ramadingiz-mi? U seni dading. U haqda nima bilgin kelsa, o'zlar bilan ko'rishib, gaplashaverasan, so'raverasan. Xo'pmi qizim? Rostdan ham dadam nima deganlar sizga qiziq emasmi? Hadiça bo'ldi qilasanmi yo'qmi? Indamasam, bir pasta katta qiz bo'lib ketyapsan. O'zi aytgan subzi san bilan dugonamiz deb. O'rtamizda sir bo'lish kerak emas. Asal qizim, to'g'ri. Siz bilan meni o'rtamda sir bo'lmasligi to'g'ri. Lekin
kattalarning ishiga burun siqish odobdan emas. Tushunarlimi? Tez kirib kiyining-chi. Ha, yodgoran ko'rib kelamiz. To'g'ri. Kumush, och eshikni. Qizim, men dadangman. Dada? Ha? Ajon, dadajonim keldilar. Namuncha baqirasan? O't bu yoqqa. Fatima, och. Nimaga keldingiz? Eshikni och. Yo'q, ochmayman. Eshikni och, gaplashib olishimiz kerak. Ochmayman, keting. Kumush shop ketgani keldim. Kumush ketmaydi. U o'zini uyida. Och gaplashib olaylik. Tinchgina keting, janjal boshlamang. Och deyapman. Siz bilan gaplashadigan gapimiz yo'q. Hozir buzaman eshigingni. Qo'lingizdan kelganini qiling. Hozir militsiya chaqiraman, keyin janjal boshlanadi. Keyin Kumushni umuman ko'rsatmay qo'yishadi. Och eshigingni deyapman. Ochmayman. Men sizga keting dedim. Och. Tepmi eshigimi. Och deyapman. Ochmayman. Yaxshi gapni tushunasizmi? Ochmayman eshigini. Hozir eshigini buzib kiraman. Ochmayman, keting. Och deyapman senga. Fatima, aç deyapman. Keting dedim sizge. Hozir militsiya chaqiraman. Bo'pti, ochgin. Yaxshi gaplashamiz. Och. Foydasi yo'q. Keta qoling. Men baribir sizga qizimni bermayman. Ko'rsatmayman. Och deyapman, Fatima. Hozir eshigini buzib kiraman. Nima qilsiz qiling. Och, och qoling. Dadam, kirishilik. O'tman bu yoqqa. Ochasanmi? Qanchaq? Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qattasan? Men Zaynabning qizini ko'rgani ketayotgandim. Nimaga menga aytmading? Aytishim kerakmidi? Ha, hamma narsani aytishing kerak menga. Mendan so'rab chiqishing kerak. Xo'p, bilmabman. Bo'pti, o'sha yerda turib tur, men hozir boraman, birga kiramiz uyga. Xo'p. Boshingda o'tir. Siz ham kirasizmi? Ha, men ham kiraman. Xo'p. Mana ko'r o'ldim, menda nima?
istaysan hayat. Sevgin dedin, muhabbet berdin. Allah bolup yandım kıkırdın. Halim korup sen esa güldün. Menden nima istaysan hayat. Mana men bo'ldim. Sen boshlagan yo'llardan yurdim. Peshonamda borini ko'rdim. Yana nima istaysan hayot. Qolaverma menga ma'lumot. Mahshargacha jonim omonat. Kim suruyordu? Oy! Kuda hala ku? Kuda hala? Kuda hala? Kuda hala? Vay! Assalamu alaikum. Zaynab! Yakşımız. Zaynab! Assalamu alaikum. Zaynab! Yakşımızsın. Tuzumuzsın. Katladı yürüdü. Katladı yobup kaldı. Sana tuyini kımak çiydi. Zaynab, katta yürüdün şunca payın. Yakşamasız. Kuda hala, oyağızda nimege yok. Yürü, yürü, yürü. Yok, sığu, yasku, hazır. Yok, sovak. Yakşamasız, kuda hala. Yakşı mı? Yakşı mı? Anınca kankır geldi. Assalamu alaikum, Sarvarake. Aleykümselam. Oğlum, kuzumusuz, yaşmasız, tinchlikmi? Qara, Jahongir Zaynab keldi, qara. To'yini qilamiz endi, ha? Yuring, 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 ichkariga kiring. Ichkariga kiraylik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'ylarni qilamiz endi. Ha, qilamiz, qilamiz, albatta qilamiz. Yuring. Yura qol. Yo'q. Jahongir aka? Voy, mana yo Jahongir. Ha, o'g'lim. Zaynab tanimayapsizmi yuringizni? Jahongir aka. Mana yu Jahongir akingiz. Jahongir bola. Kelinglar. Assalomu alaykum. Keling. Bolani oling. Opa, mana Zaynab bilan Jahongir keldi, qaring. Yuring, yuring. Hozir men bularga kelin salom qilaman, opa. Voy, tinchlik. Hozir men bularga kelin salom qilaman. Kelin salom. Yaxshimisiz, bolam? Tushunmadim. Voy. Haligi. Kelin salom. Kelin salom. Voy, nimalar qilyapsiz, Dilfuza? Ko'p yashang demaysizlarmi? Voy. Kelin salom. Voy, o'lmasam. Kelin salom. Voy. Menga bering buni, bera qoling, sharmanda qilmang. O'zim o'rgilay, o'zingiz bosing. Yuring, xonangizga olib kiraman. Yuring, yura qoling. Mana Jahongir o'g'li. Jahongir chaqiryapti. Yura qoling. Yura o'g'lim, tepaga. Hozir, hozir chiq. Xonangizda. Zaynab, o'tirdinglar. Sen chiqasanmi ketimdan? Ha, yuring, yuring, tepaga. Zaynab ham chiqsin. Ha, xo'p. Bolalarim keldi, opa. Voy, Hadicha, kir, ki o'tir. Yo'q, qo'rqaman u xotindan. Mashinada o'tira qoling. Aha, bo'pti, o'tir unda mashinada. Xo'p. Bo'pti. Bemavrid kelib qopmiz. Xadicha zerikdim deganiga yodgorani ko'rgani olib kelgandim. Uyligi bunaqa notinchligini bilmovdim de. Kelinglar, kelinglar, yaxshi keldinglarmi? Tinch omonmisiz? Yaxshimisizlar? Tinchlikmi? Voy, bilmayman. G'alati bo'lib qolyapti. Bir kun bundoq, bir kun undoq. Tushunmayapmiz nimalar bo'layotganini. Bir qarasa, tuzuq bo'lib qolyaptilar. Bir qarasa, yana ayniyaptilar.
Akam borliklarda yaxshi yuribdilar, bir chiroyli. Uyda hech kim bo'lmasa, yana mamna qag'alatdi gaplar, qiliqlar qilyaptilar. Ichlariga jimpin kirganmi? Domlaga olib borish kerakmi-kan? Doktorgami? Bilolmayapmiz. Doktorga olib bora qolmaysizlarmi unda? Jahongir kelsin, telefon qildim. Doktorga olib borib ko'ramiz. Ana kuni ham bir shunaqa bo'ldilar. Keyin yaxshi bo'lib qoldilar. Hayronman. Unda men yodgorani olib keta qolay, qarab turardik. Yo'q, o'zim qarayapman-u. Qiynalib qolmaysiz? Yo'q, o'zim yaxshi qarayapman. Shu yerda men o'zim har kuni keta olmay o'tiribman. Xavotir olmanglar. Shu yerda bularga qarab o'tiribman. Qiynalsangiz unda telefon qiling, kelib yordamlashamiz. Xo'p, xabarlasharmiz. Unda biz tura qolaylik. Voy, choy qo'ying sizlarga. Yo'q, ketamiz biz. Rahmat. Ko'rdim. Shirin qiz bo'lib yotgan ekanlar. Katta qiz bo'lyapti bu, katta qiz. Asal qizim meni. Mayli, unda biz kelib turinglar, tez-tez xabar olib turinglar. Rahmat sizlarga. Xo'p, mayli. Alloh ayb. Tinch bo'linglar, rahmat kattakon. Oyda meni bitta oyim bor yana. Otlari Maryam. Juda ham chiroylilar. Qana qo'y? Maryam oyim. Dadang uylandimi? Yo'q, hali o'ynamadilar. Yaqinda to'ylari bo'ladi. Kinoda chiqadilar. Kinoda o'ynaydilar. Dadam kinolarda ham o'ynaydilar. Televizorda chiqadilar. Juda ham chiroylilar. Qachon uylanyapti dading? Yaqinda to'y bo'ladi. Borasizmi siz ham to'yga? Yo'q. Biz ikkalamiz ketamiz qizim. Chet elga ketamiz. Uzoqlarga, uzoqlarga ketamiz. Boshqa shaharlarga, uzoq-uzoqlarga. Dading bilan oyinga sen kerak emassan. Endi ular o'ziga boshqa qiz olib kelishadi. Kuchamdi. Ular meni yaxshi ko'rishadi. Mana oyimchi. Ular yop ketadilar. Qizlardan ham ko'p yaxshi ko'radilar. Men ularni yaxshi ko'raman. Ular boshqa qiz olib kelishmaydi. Siz aldoqchisiz. Qizim unaqadimi? Men seni yaxshi ko'raman. Shuning uchun keldim. Hoy, bir kunga keldim sizni ko'rishga. To'g'rimi? Men ketaman o'zim uyimga. Nima? Qani bu yoqqa kecha. Ke. Men seni juda ham sog'inganman. Bilasanmi, chet el juda ham chiroyli. Biz chet elga ketamiz. U yerda bizni uyimiz bor. Chiroyli mashinalarimiz bor. Sen o'sha yerda bog'chaga borasan. Mazza qilib yashaymiz. Men shu yerda qolay. Maryam oyimdan yashayman. O'zingiz ketavering. Imondan telefon qilib turaman men sizga. Yo'q, men seni olib ketaman. Men seni yaxshi ko'raman-ku, qizim. Men seni juda ham yaxshi ko'raman, qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uxlamadingizmi? Yo'q, uxlamadim. Olib kelmadingmi kumushni? Boruvdim. Eshigini ham ochmadi, ko'rsatmadi ham. Xullas bermadi. Nega bermaydi? Bilmayman, oya, ataylab qilyapti. O'zi unga bolani kerak-ku. Kerak bo'lmasa, nimaga olib ketdi bolani? Nima qilmoqchi bolani? Asabimga tegish uchun shunaqa qilyapti. Bo'lmasam, bitta yaxshiroq advokat topish kerak-da, o'g'lim. Topib uni shug'ullanmasang bo'lmaydi.
Ertaga chet elga o'zi bilan birga olib ketib qolsa, keyin nima qilasan? Olib chiqib keta olmaydi, oyi. Men ruxsatimsiz hech qayerga olib keta olmaydi. Uni qalani bilmaysan-da, 100 ta yo'lini topadi olib ketaman deb. Tezroq advokat topib shug'ullanish kerak, vaqtni o'tkazish kerak emas. Ayol kishini bilmaysan. Ko'zingni kattaroq och bolam. 40 ta tuyaga yuk bo'ladi u seni xotiningni. Xilasi. Shuning uchun sal pishiroq bo'l. Hozir bolani olib qolmasang, keyin ko'rsatma ham qo'yadi. Xo'p, oyi. Mayli, uni buni qo'y. Opang bilan gaplashuvdim. Adresi bersang, ertaga Farg'onaga borib kelamiz. To'yni tezlatib, ZAGSdan o'tsang, bolani olishiga ham osonroq bo'ladi. Shunday qilsak, nima qilsa ham baribir foydasi yo'q, olib keta olmaydi o'shanda. Shuning uchun to'yni tezroq tezlatish kerak, bola. Xo'p, oyi. Ertaga ishim ham yo'q. Bo'lmasa olib kelaman o'zim. Bo'ldi, bo'lmasa men ertaga opangga aytaman, ishga bormaydi-da, to'g'ri biznikiga keladi. Birga borib kelamiz, xo'pmi? Xo'p, oyi. Bo'pti, mayli. Xo'p. Tavba qildim. Alo, Sarvar aka. Alo. Yetib oldingmi? Menga qara. Menga uni Farg'onadagi adresingni tashlagin. Ertaga oyimga boraman. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Sovchilikka. Nomuncha tez. Tez bo'lish kerak o'shanga. Nomaga kayfiyatingiz yo'q. Keyin gaplashamiz. Ertaga men ham borishim kerakmi? Ha, sen ham borishing kerak. Seni ko'rgani boshlayapti-ku. Voqliroq yo'lga chiqqin. Xo'p. Nima bo'ldi o'zi, tinchlikmi? Hech narsa bo'lmadi. Keyin gaplashamiz dedim-ku. Ertaga gaplashamiz. Xo'p, mayli. Yaxshi qoling. Yaxshi dam ol. Alo. Qayerdasan? Voy, Fatima, kelyapmiz. Ozgina ishimiz qoldi, biroz sabr qilib turgin. Yarim soatdan keyin yetib boraman. Bir pas o'tirib tur. 2 soatdan beri yarim soat deysan. Kelyapman, kelyapman. Ozgina ishim chiqib qoldi. Bunaqada qachon ishimiz bitadi? Ojon, assalomu alaykum. Bo'ldi. Va alaykum assalom. Yaxshi yotib turdingmi? Adam ikiga borib qo'yasizmi? Yo'q. Endi sen men bilan turasan. Voy, aldoqchimisiz? Bir kun yetib borib keldiz-ku? Adini vaqtlari yo'q ekan. Qachondi? Adam vaqtlari bor menga. Telefon qilib bering dadamga. Hozir gaplashdim, vaqti yo'q ekan. Qani telefon qiling? Qiling. Vaqtlari bor, olib ketinglar. Kim bo'ldi bu? Alo? Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kumush. Bu dadam qanilar? Dadang cho'milayotdi, vanna deydi. Bu dadammi? Chaqiring. Xo'p, hozir chiqsa o'zi telefon qiladi. Men olib ketadimi? Sanimi? Kechqurun olib ketamiz, adangni ishlari ko'p. Siz olib keting bu joy. Men ham bugun ishlarim ko'p edi, ona qizim. Ishlarim ko'p. Kechki payt borib, dadang olib keladi ishdan chiqib. Ha, bujon. Ha, xo'p, xo'p, bo'pti, mayli. Ha, oyi. Kumush telefon qildi. Yo'q, e? Olib ketsinlar dadam deyapti. Ha, olib ketamiz. Qayoqqa olib kelasan? Farg'onaga ketamiz u. Yo'q, birinchi men Kumush shovlaman.
Keyin borib kelaveramiz. Ha, kechqurun kelganingda olib kelarsan, yuramizmi endi uni sudrab? Yo'q, ayi. Men kumush shop ketaman birinchi. Endi sudrab yurasanmi, bolam? Ha, sudrab yuraman endi qizim, ayi. Ketdim, ayi. Men olib kelay. Ha, bo'pti. Keyin boramiz. Xo'p, bo'pti. Nima dedi dading? Kechqurun olib ketar ekanmi? Kechqurun olib ketar ekanlar. Ko'rding? Dadaning vaqti yo'q. Olib ketmaydi. Olib ketadilar. Olib ketadilar. Men bilaman-ku. Ko'rdingmi, dadangga kerak emas. Keraman. Olib ketadilar hozir, bilaman. Kim? Buvam. Stopga keladi. Qanaqa? Qanaqa? Voy, shunaqa chiroyli, qosh ko'zlari, bo'y bastlari, turk aktyorlari qop ketadi yo'lda, oyijon. Ey bolam, husnini nima qilamiz? Baxtini bersin. Qo'rqib qolganman, bolam. Ha. Har holda birinchi turmushi buzildi. Og'zi qo'ygan qatig'ini ham puflab ichadi deyishadi. Ha. Bir marta aralashganman. Endi dadang nima desalar shu. Assalomu alaykum. Abtasin mani? Hech qayerga ketmaysan, tush. Kel menga. Ona yurting qoshingdan sabr qilsang. Hojon. Dadamni chiqing. Iltimos. Hech qayerga ketmaysan. Iltimos, hojon. Imoni bor insonga. Mani kelamas ko'shki. Menda bo'lib turursan. Xolagan paytingda ko'rishing mumkin. Dadi? Oo. Maram, o'yinga unashsiz. O'ziga boshqa qiz olib kelasiz. Kecha mani ishdan chiqarib yuborasiz. Kim etdi senga buni? Qayerdan topasan buni aka? Hozir bu yoshlar. Bir kun yetar hamma narsaga erishaylik deyishadi. Manarsa biratola bo'lsin deyishadi-da. Afsus bilishmaydi ki narvonga asta sekinlikdan chiqish kerak. Aslo yarashmas, imoni bor inson.